Assalomu alaykum, aka ukalar. Kecha ulgurmay qolgan akalar diqqatiga mana. 5 kunlik buqacha. 1 oylik xonajin. Bu kecha qolgan partiyamizdan bitta buqacha. И bitta xonajin mana. Ha. Tani joni sog'. Bu xonajin. Mana 5 kunlik buqachamiz mana. Mana uzoqdan ko'rinishlar. Tani joni sog', xudo xohlasa. Mana yana. Bu buqachamiz. Bu xonajinimiz. Xonajinimiz 1 oylik. Bu buqachamiz. Bu kechagi partiyadan qolgan buqachamiz. Bu xudo xohlasa bugun chiqqan buqachamiz. Bu xonajin. И unisimiz ham xonajin mana. Ko'rib olinglar. Ikkita eski partiya, ikkita yangi partiya. Hammasi bir joyga bo'lsa 15 milliondan bo'lsa berib yuboramiz. Undan kami yo'q. Alohida olamiz desanglar kelishamiz, доставка sini kelishamiz. Ha, ikkalasi bitta ferma. Bu ikkalasi bitta ferma. Yo, bu xonajin boshqa aytganda. Bu ikkalasi bitta ferma. Mana. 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 Ko'ringlar.